Do'kondan chiqing. Mani o'g'limga qo'lingiz tekkizma, mani o'g'limga. Mani o'g'lim shunaqalarga arziydi. O'g'lim shunga arziydi. Shuning uchun yaxshilardan ko'rsating. Haligi kalbabo 8 ta 9 ta bo'lsin narxi. Erkak kishi ustun bo'ladi. Oyi qarang, oyi qarang bo'lmaydi. Mayli, uyda mol-hollar bo'lmaydi. Mol hollarimni bo'lsa ham sotib olib beraman. O'zingizni fikringiz Urushmang, bo'lsin. iltimos, urushmanglar. O'zingizni fikringiz bo'lsin. Menga qarang, o'g'lim bizagina o'g'il. Yo, siz bu insonni qizini olasiz. Bu insonni qizini olasiz. Mayli, uyda mol hollarimni bo'lsa ham Yo, sotib beraman. siz chiqib lozim ishton olib bering bunga. Lozim ishton kiysa arziydi. Urushmang, o'g'lim, Chunki iltimos. sizni fikringiz yo'q. Yaxshi kostyumlaringiz Erkaklik ekan. yo'q. Mayli, oling. Oling, mayli, oling. O'g'lim. Ko'rdingizmi, quda? Maqsad nima, kim kechaymi? Quda deyishga uyalaman sizni. Mayli, urushmang, qudalarim bilan urushmang. Yo, qarang, oyi, qarang bo'lmaydi, ozgina erkak bo'ladi. Мужик bo'ladi ozgina inson. Kostyuming mashina qolsa, yur bolam. Olmay chiqing. O'zing topgan qizing. Necha puldan, necha yuz dollar turadi bular? 100 dollardan tepaga qarab ketaveradi. Quda, bilib turib olib keldingizmi shu yerga? Endi hamma oladigan joy. Kuyovlar shu yerdan kiyinadi. Endi man 100 dollarlik uyalaman to'yda bu narsani kiyib chiqqanim. 100 dollarlik. Topgan qizing, aytdim-ku senga, dugonamni qizi yaxshi uyda. Nechi pul atrofida qarayapsiz, otajon? Mo'ljalingiz nechi pul? O'zi bu yerdan qaramoqchi emas edik, eng qimmat dema, qimmat yo'q-ku. Bizda eng qimmat 800 dollar. 800 dollar ko'rmayapman, 800 dollar. Ko'rsatingchi bitta. Mana shunaqalardan gapiring. Shunaqalardan gapirsin.